O'zbekistondagi bu yil qish mavsumi ham uzoq yillardan beri davom etib kelayotgan tanish manzara energetik bo'hron bilan boshlandi. Ijtimoiy tarmoqlarda gaz va svet yo'qligidan shikoyat qilayotgan odamlarning o'nlab videolari paydo bo'ldi. Hatto O'zbekiston uchun kamyob hodisa, kichik norozilik namoyishlari ham kuzatildi. Qoraqalpog'istonliklar gaz talab qilib ko'chaga chiqqan bo'lsalar, Farg'onaning Quva tumani va Andijonda odamlar svet va gaz o'tishiga qarshi norozilik bildirib, katta yo'lni to'sib qo'ygani aytilgan videolar tarqaldi. Farg'ona viloyati Quva tumanida aholi gaz svet talab qilib, katta yo'lda probka sodir qilishdi. Hokim bilan yuzma-yuz chiqish uchun butun domdagi aholi chiqib olib, mana namoyish e'lon qilishyapti. 1 dekabrdan boshlab Turkmanistondan elektr energiyasi import qilina boshlanishi va elektr ta'minotda ijobiy o'zgarishlar bo'lishi haqida xabarlar tarqaldi. Haqiqatan 1 dekabrdan boshlab ijtimoiy tarmoqlarda elektr ta'minotidagi uzilishlar deyarli kuzatilmayotgani bildirilgan postlar va izohlar ko'zga tashlana boshlandi. Ayrim foydalanuvchilar o'zbekistonliklarni Arkadag nomi bilan tanilgan Turkmaniston prezidenti Gurbanguli Berdimuhamedov svet muammosidan xalos etganini aytib, kinoyali izohlar qoldirishdi. Farg'onaning Qo'shtepa viloyatida yashovchi BBC muxlisining ma'lum qilishicha, 30 noyabrga qadar svet kuniga o'rtacha 6-8 soat o'chirilgan bo'lsa, 30 noyabr tunidan boshlab elektr ta'minoti sezilarli yaxshilangan. O'tgan kunlar davomida uzilishlar deyarli kuzatilmagan. Shuningdek, u Farg'onaning o'ziga ma'lum bir nechta tumanlarida ham svet o'chmay qolganini aytadi. Ammo metanzapravkalar hanuz muammo bo'lib turibdi. Odamlar 2-6 soat navbatda turishibdi, deydi u. 27 noyabr kuni sirdaryolik haydovchilar metan gazi taqchilligidan norozilik bildirib, Toshkent-Guliston yo'lini yopib qo'yishgan edi. Elektr bilan bog'liq muammo ma'lum darajada bartaraf etilgan bo'lsa-da, O'zbekistondagi asosiy avtomobil yonilg'i vositasi hisoblanmish metan gazi quyuvchi shoxobchalarda vaziyat hanuz og'irligicha qolmoqda. Odamlar yarim tundan ertalabgacha zapravkada navbat kutib, balonda normadan 2 barobar kam gaz bilan chiqib ketishmoqda, deydi Qo'shtepalik suhbatdoshimiz. Energetika vazirligiga ko'ra, elektr ta'minotini vaqtincha uzib qo'yish zaruriy majburiy chora hisoblanadi. 28 noyabr kuni Energetika vazirligi saytida paydo bo'lgan maqolada energiyaga bo'lgan ehtiyoj keskin oshadigan issiq va sovuq kunlarda tarmoqda avariya holati yuzaga kelmasligi uchun hatto rivojlangan mamlakatlarda ham svet o'chirib qo'yilishi ta'kidlanadi. Maqolada chet mamlakatlarda elektr bilan yuz bergan 10 ga yaqin yirik avariyalar misol qilib keltiriladi. Ular ichida Nyu-York ham bor. Biroq Nyu-Yorkda svet o'chishi shu darajada kamyob holatki, bu shaharda yuz bergan deyarli har bir tok uzilishiga Wikipedia'dan alohida sahifa ajratilgan. Vazirlik saytidagi maqolada odamlar svet yoqishida tejamkorlikka e'tibor qilmasligi, oqibatda elektr uzatish tizimida xavfli kuchlanish yuzaga kelishi va hududiy dispetcher ta'minotni vaqtincha to'xtatishga majbur bo'lishi aytib o'tiladi. O'zbekistonda davom etayotgan energetik bo'hronning sabablari yuzasidan bildirilgan fikrlarda mamlakatdagi aksar elektr ishlab chiqarish stansiyalari, elektr uzatish liniyalari o'nlab yillardan buyon o'sib borayotgan talabga monand ravishda modernizatsiya qilinmagani tilga olinadi. Elektr bilan bog'liq muammoga asosiy yechim sifatida ko'rsatilayotgan atom elektrostansiyasi esa to'liq ishga tushishini yana 10 yil kutish zarur. Shu yilning mart oyida energetika vaziri o'rinbosari Sherzod Xo'jayev mamlakat energetika sektorida ishlatilayotgan uskunalarning katta qismi eskirgani, O'zbekistonda energetika sohasi oxirgi 27 yil ichida bor yo'g'i 25%ga o'sganini tan olgan edi. O'shanda Sherzod Xo'jayev 2030 yilga qadar elektr ishlab chiqarish hajmi 2 barobarga oshirilishi rejalashtirilayotganini ham ma'lum qilgan edi. Balki 2030 yilga kelganda O'zbekistonda ham svet Nyu-Yorkdagidek o'chmaydigan bo'lar.